Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizda uchinchi challenge, ya'ni challengeimiz uchta bosqichdan iborat. Birinchi challengeimiz har doimgidek перекладина polaj, ya'ni mana shu chizuvdan. Ikkinchi challengeimiz bo'lsa esa уже o'sha chetki chizuvdan bizga подача berishadi, ya'ni havodan tushirmasdan gol urish kerak. Uchinchi challengeimiz esa Challenge, ikkinchi challenge mana shunaqa bo'ladi. Yo'q, сразу o'tish kerak. Bittada yetishi vaqt cho'zilib ketadi. Ikkinchi challengeimiz mana shu ko'rsatyapman. Ikkinchi challenge. Mana bu chizuvdan oxirgi chizuvgacha jonglyor qilib borib kelish bo'ladi. Birinchi o'ringa Kanada hot-dogdan eng kattasidan olib beriladi. O'sha uchun let's go. Boshlaymiz. Kim birinchi? Videoni oldin aytaman, mana yutqizaman hozir 100%. Birinchi o'rin men bo'laman. O'ng qo'lda o'ynaymiz domlamniki. Zor, zor, ziki. Zor, zor, ziki. Yaxshi. Zor, zor, ziki. Voy, birinchi marta. Birinchi marta o'ynayman. Kim hozir oxirgi? Qoching Slovakiya. Mana buni ko'ryapsizlarmi, mollar? Mana bu yomon tuyar. Real yuraman yetkazgan. Mashina tekkizamiz. Yuzikdan aytganman. Bo'ldi. Bitta minus. Agar Hali bor ekan. Orqadan olsam cho'ki. Ochko olamiz ekan. Yo'q, hech kim endi. Ochko ketadi, maza. Men o'ylayman. O kimga yalib olibdi? Kimga yaladi? Mani. Ha, yo'q, o'zi qilib. Sizga gipsni kerak bor edi sizga, okey. Kimdan yedingiz aka? Anaqa. Kim bilan urushdingiz? Juda ham yaxshi. Anaqasidan qo'l qop qo'yadi, tomon tosh. Har doimgidek fora bo'ladi. Hindiston. Yigit chorvachi bo'ladi. Просто. Bularni olmaysanmi bularni? Просто bugun kelganman. Qaytib ketavering aka. Bala, ox bala. Nima? Agar hozir tek qilsalar gol yeydi. Da. O teri, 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 teri. Chirkay. Chirkay yoki. Chirkani hisoblamaylik. Ya, ya, Bunaqa tegma, bunaqa tegma. Chirkani hisoblamaylik. Qalasiga. Chirkani hisoblamaylik. Ya o'zlariga to'g'ri. Pul, pul. Nech pul, nech pul? Kerak ochiq keladi, bundoq qilib. Chirkay. Tegdimi, tegmadimi? Kommentga yozinglar. Boshqatdan teping. Ya, sokin. Tegmadi, tegmadi. Bo'ldi, bo'ldi. Kommentga yozishadi. Yana qo'lini ko'tarsin. Bo'ldi. Tepinsiz chirkaydi-yu. Gol bu. Bo'ldi, sira ochiq o'zlari yozib qo'yishadi. Tepur. Ichida uni tepiladi. Bo'la yana bitta oxirgisi. Sira tepur bo'lib yozib qo'yishadi. Qiz olmasligiga tikaman, любой narsa. Pastki qismni ham. Agar tek qilsam gipsizga chertaman. Chertmaysan, urasan. Mana shu timni. Bolalar eslatib o'ting, eng kam ochko olgan odam hozir bu challenge masalan kimdir yutqizsa chiqib ketmaydi. Просто mana shu hozir har bitta bola o'ynaydi. Ochkosi kam olgan odam mana shu badmintonni o'sha bilan Voleybol to'pi. Короче, o'sha bilan Skakalka, aka. Qaraladi, birinchi o'ringa hal o'sha narsa. Balga qaraladi. O ben bilan o'z qo'li bilan chiqadi. Tegmadi, tegmadi. Slovakiya tegmadi. Bo'ldi, o'ynanglar, birodar. Slovakiya umuman ovozi chiqqan yo'q. Aka, qattiq tikdingiz. Qiz olmasligiga tikaman любой narsa. Past O'zi qo'li qattiq tik. Manda o'z qurufda sirosha bilan ochko. Jinni. Shuni deb turibdi. Bo'ldi, Jahon aka. Yana aka oltitada. Давай. Shoxlus. Ey! Sen pasonni Yetilmagan to'g'rimi? Ya lekin Shohzon normal tepadi. Bo'ladi deb aytgansiz, bo'ladi. Agressiv. Ora beraymi? Qo'lim mana. Ha. Ketdi mana. Ya, bo'ladi. Gol, gol. I was feeling from the beginning that I was different than the other ones. I'm always competitive player, and not just in the games. I'm in the training. I'm like that. In the home, with my sisters, with my mom, with my nephews. I'm always try to competitive hard and try to win. Ochko, ochko. Ochko. Chirgan bo'ldi. Videoni boshida aytaman, Islom yutadi. Buni просто yutadi. Islom aka. San stavka kimda? Men stavkam har doimgidek o'zimga, o'ziga o'ziga ishonch bo'lishi. Qattiq uraman orqadan. O'ziga bo'lgan Yo'q, alamlar bor ekan Jahon akani. Men chap qo'lni urolmayman. O'ziga bo'lgan ishonch bo'lishi kerak. Men urib beraman Rizqulov. Ha, shu. Operator ham urishi kerak-yu. Cherka, cherka. Zato nima? Men termiz bo'ldim. Termiz bo'ldi. Paralla jon. Vale, vale. Bolalar ko'rganinglar, mana hozir bizda o'sha birinchi challenge tugadi. Birinchi bosqich. Shunda hozir hammada bir ochko bo'lyapti, faqatgina Jahonda Eshoruzda 0 ochko. Srochda manda Ro'zqulda bir ochkodan bor. Bo'ladi. Bilay, mana pola masala bo'ldi. Voy, voy. Yo, nimaga hech kim tepolmayapti? Bu belli. Qo'yishim kerak. O'yinni пиздец tepasizlar-yu. Ikkinchi raund. Men o'yinni aniq tepaman. Tamam. Мужик bo'l. Ketdi. 10. Hop, bolalar, mana ikkinchi raund. Ikkinchi marta. Hozir kim urdi? Hech kim urolmadi. Ha! Bitta man. Siz yer bilan urdingiz. Siz yer bilan urdingiz? Hamma aytyapti. Yo'q, hamma aytyapti. Yer bilan urdi. Qanaqa yer bilan? Bilan aka, havoni chirkasi. Unda qarang, to'xtang, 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 to'xtang. Videoni ko'rsating. To'xtang. To'xtang. To'xtang, mana bunaqa qilamiz. Hozir hamma Jahon akaning havo bilan kirmadi deganga rozi bo'lyaptim. Demak, sizga ham chirka bilan bo'lgan, hamma rozi bo'lyapti. Chirka bo'ldi-yu. O'shanga hamma norozi bo'lyapti. Bularniga ham kiryapti. Gipsim olganimdan keyin mana shu bolani. Aka, men gips bilan urganman, uring. Zo'r aka. Ashshi zo'r tushadi. Zo'r ekan. Bo'lmabdi bular. Ro'ziqulov, sizni yaxshi tepaman. Voy, billah. Master class. Sendan nari ketib qolmadim. Atrofi. Sana deb Zo'r tepdimi? Havoga zo'r tepdi. Ozgina qoldim manikiga. Oxirgi Ya. ketib bordim, men to'g'ri. Qani, Bitta to'xtat. ket tep endi. Bo'ldi mana. Billah. O'zi ko'rinishdan oson tuyuladi. Kam o'zi ko'rinishdan oson tuyuladi. Urib beraman yana bitta imkoniyatni. Bo'ldi, o'sha oxirgi ko'rinish. Aha, зато mani ochib qo'yinglar. Ya dolnozni ko'ramiz endi. Zolozga o'larmaydi, o'sha sразу uchinchi raundga o'tiladi. Hozir mana bitta jahon tekkizdi, ikkinchi задания ni bittagina ochko olgan bo'lasiz. Shunda hozir общий ochko Sirochda, manda, Ro'zqulovda, Jahonda bir bo'lyapti. O'shanda hozir Shohruzda Gaday. Shahruz zo'r o'rtoq. Hammadan скакалка yeb chiqazaman. Qani, Shahruz? O'sha borishga bir ochkomi? Borishi bitta, qaytishi bitta. O'sha ochko, o'sha bitta. Ha, bolalar keyin mana borishi hozir bitta bo'ladi. O'tdan keyin yana sразу jangalovda qaytib kelsa ikkita bo'ladi. Вот mani yana bir marta bundoq. Bitta havodan kirgish deganda yo'q. Ha? Havodan kirgish degan. Nima bo'ldi hozir bu yerda? Messi misol hozir havodan bundoq tepa oshirib beraman, hozir sразу uradigan. Messi unaqa urmaydi. Uradi? Urmagan. Зато urgan oldin. Havodan kelganda Oldin ham urgan ular. Sen Messisan? Man Sirojman, Zairov. O'z oshnasi yo'q. Yo'q, Messi qachon ko'rgansizlar, ular havoda sразу urib qo'ygan. Bo'lmagan unaqa. Po'xoy ekan. Ana, Po'xoy menga. Qachon urgan unda Messi bo'lsa. Ronaldo urmagan, Zidan urgan. Zin, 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 zin. Qoch. Ko'pda havoda bo'lish kerak, borguncha. Neymar qilsamigina? Shohruz ushlab bor. Havoda bo'lish kerakmi? Yo'q, unaqa yo'q edi. Unaqa qoida yo'q. Ko'pda havoda bo'lsa bo'ldi. Bunaqa ketamiz a. Qaysi akademiyada Ya, chel anaqasi havoda bor. Olti bir ochko. Unaqa bo'lmaydi. Ketiladi. Chalg'itmang. Shohruz O'zini oldi, bratishki. Oshir, oshir. Osmon kamalak, yaxshi borib keldingiz. Keyin Islom akam so'raganini hali olib berdim. Qaniz Berxim. Zato cho'loq qo'l bilan boqib ketdi. Qo'l mamiddo. Okey, kim edi parchkiz? Cho'loq qo'l. Deyman. Shundoq basharangiz ko'pda uchadi. Haqqa shoshil. Mana shoshilib nima dosti? Nam ketib keladi, yugurib yurib, keyin yugurib oladi. Voy keladi. Yamiz. Mana shu nuqta qo'yamiz, mana shu yerga hammalarga qarang. Hamma bir, Shohruz bir. Yo'q, Jahon 2 2. Bir. Ha. Ha, Ro'ziqulov 2. Sinov akam 2. 2 ochko aka. Sirovchi yala oxiri. Birmi? Hop, men bilan menda bir, Shohruzda bir hozircha. Shohruzda menda bir. Hey, sizda ham bir o'zingiz. Voy, menda 2. 2. Ha, yo'q, ha, bu dadan. Sal qoldi, menga o'xshayapti. Ha, ikkisi qilib, просто siz ham bilan ketdi. Sizda 2 ochko, menda 2 ochko, endi 1 ochko menda. Sana o'shanga o'zi bir ochko yo'q. Yo'q, o'zi 1 ochko. Ertadan keyingi anaqada 3-chi bosqichga Yo'q, hisoblab chiqaylik birinchi. Uchinchi bosqichdamiz. Futbol olib, mana 3-chi bosqichdamiz. Hozir Shohruzda 1. Bu bosqichda Shohruzda 1, menda 1, Ro'zqulovda 1. Bo'ldi hozircha. Keyin 15 ochkoni aytamiz. Keyin yutqizgan odam har doimgidek mana shu skakaka bilan orqasiga ochib turamiz. Ko'pda havoda bo'lsa bo'ldi borguncha. Ketdi mana yarim. Ikkinchi oy ishlatilmaydi, просто yurish uchun berilgan voy. Voy, borat, voy, borat. Вообще. Oldiga, oldiga, oldiga. Voy, oldiga. Voy! Gapirmay turinglar. Oldiga, oldiga. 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 Oldiga, oldiga. Ular gapirmaydi. Kam. Nima yaxshi, yaxshi. Tushgani bir ochko edi. Пиздец, qorningda reaksiya bor. Zo'r salto qilar ekansiz, mis qilar. Oshir, oshir. Gimnastman. Yo'q, ha? O'xshamaydi lekin. Nima, salto qila olmayman. Ko'rayotganlar deb bolalar hozir shunda общий sanda 2 ochko, Men bilan bunda faqat. bunda 2 ochko. Manda hozir 2 ochko. 2 ochko aka, bitta tushirib qo'ydingiz. Ro'ziqulovga. Ro'zqulovga ham 2 ochko. Shohruzi 1 ochko, Jahoni 1 ochko. Bir ochko chiqib ketadimi o'yin? O'shani hozir ikkalasi hozir yana bahslashadi, yutqizgan odamga oqlasi bilan o'sha anaqa bilan taqish qilatamiz. Keyin 2 ochko olganlar 3 ochkogacha. Jahon aka yutqazma deyman-da. O'sha 2 ochko olganlarimiz bor. Xuddi o'xshagan tasvir qoldi. Shashlik bilan. Bahslashadi. Hozir finalga yana. Final. Kimni bahslashadi hozir? O'sha yutgan odam bizga qo'shiladi. 66 Yana jangul urgan. Yo'q, Padudarga qilsak kerak. yo'q. Hozir shtanga o'ynaymiz. Uchinchisi. Osonroq bo'ladi. Ha, bizami? Tugash uchun. Ha. Yutuqqa qara, biz 2 ochko yig'dik-ku. 2 ochko o'ynashdan o'yinga. Sizlarga ham oson, hammaga oson bo'ladi. Men o'zim anaqa qilayotgan. Hozir mana hozir bu ikkalasi xohlaganini qiladi. Seksi. Ochko olmagan odam o'sha жесткий orqasi bilan Скакалка. bo'ladi. Ha, ketdi-da. Aldovsa gandon yo'sa. Ne qanday? Ha, jalab. Sen 8 men o'tib oldim. Jahon. Qayt. Plyus 1 o'sha ikkinchi bosqichga 2-1. O'sha bizga to'p to'rtta bo'lib qo'shilyapti hozir. Agar jon qilmasa, hozir jon qoladi, shors chiqadi bizga. Da ketdi mana bo'ldi. 1. Hozir mana bolalar ko'rganlarda ikkalasi ham to'g'ri bajarildi, ya'ni to'g'ri hammasi foydalandi. O yana boshdan qilishadi. Agar kim qila olmasa, уже u chiqib ketadi. Уже yutgan odam bizga qo'shiladi. Уже o'sha final. Final. Shohruz, agar borib kelsang, Jahon aka avtomat chiqib ketadilar, bilasanmi? Yo'q. Buni ham imkoniyat bor. 2 martami? Bu sanda bitta hozir. Agar bu foydalanmasa, agar sen foydalan, u foydalansa, o'sha chiqib Bo'ldi, bo'ldi. Okey, anaqa qilmang. Xalaqit bermaydi bolaga. Shu. Tugamaydi. Hozir bola mana komanda kelishgan oldin biz hozir короче общий bolalar bilan kelishamiz. Ne? Sizlarga yo janr yo shtanga yoki mana havodan urish. Nimadir o'zimiz Biz o'ylab. nima qilamiz? Ha, to'xtanglar. Ayting. Biz uchalamiz. Sizlar kelavlaring, qo'sh kunlaring. Qaranglar hozir. Жесткий so'z. Nega bor? Ishtanga kiraylik. Xato Yaxshi o'ylayman. Ha, ular bizaga, biz ularga. Shohruz poylamaydi, Shohruz poylamaydi. Aka tenglashtiring. Ikkalasini shansi bir. Jangul qilaylik, jangul. Jangilur Shohruz yutib qo'yadi. Javob bo'ladi. Ikkalasini kuchi bir xil bo'lishi kerak. Birga bir talashsin. Yo, birga bir ham Jahon aka yutib qo'yadi. Bosim Shohruz bosdi, Shohruz postashidi. Yo'q. Konkurentni nariroq. Okey. Короче, mana, короче, biz Yo'q, yo'q. ishtanga qilaylik. Shtangada Shohruz kuchsiz. Hop, jahonchi. Jahon aka kuchli. Poylab qo'yadi. Hop. Tepishing. Jangir o'yini. Siz ham nimadir deng. Nima qilamiz? Ovoz beringlar, ovoz. Yo, siz ham ovozingiz kerak. O'zimiz o'ylab topaylik, o'zimiz. Challenge. Yo'q, challenge ichida bo'layotgan narsa qiling. Challenge ichida bo'layotgan. Ha? Bu havodan o'zimni ikkita kasal edi. Shohruz yutqizadi Bitta kasal qilamiz. Bitta Biz Nima qilaylik, nima qilaylik? Havodan keyin O'tdan oyoqdan emasda, qo'lni otib beramizda, havoda tushirmasdan, yerga tushmasdan. Yerga tushirmasdan. Mana Bo'ldi, bitta kasalni bitta kasal. Bolalar hozir biz hech qanaqa bu yerda videoda ko'rinadi baribir. Ikkalasi ham oson bo'lishi uchun qo'lni otib beriladi. Mana ro'z qilib qo'lni otib beradi. Bilsanglar bilasizlar, men Shohruzni o'ylagan holda Shohruzga qossan bo'lsam shu narsaga rozi bo'ldim. Ko'rganlaring, men ikkalasiga hozir havodan otib beraman. Havodan уже bittagasi endi urish kerak bo'ladi. Agar bittasi urolmasa, уже imkoniyat berilmaydi. Уже bittada imkoniyat, уже foydalanolmadimi, chiqib ketadi o'sha. Biz bilan o'sha keyingi bosqichga ikki odam o'tadi. Ketdik. Kola so'ragan. Omad keladi endi, bularni ko'ramiz. Uchalar chiqib ketaman. Rizq. Zo'r, Shohruz, zo'r, salomat. Jahon yomon o'xshaydi bajo'ga. Minus, minus. O'zidan ketyapti hozir. Shohruz minus. Hop, bola, hozir ko'rganlardek, mana hozir Shohruz yutqizib qo'ydi. O'sha bizda hozir shunda Jahon, Siroj, man, Ro'zqulov bosqichga o'tyapmiz. Hozir endi bosqichimiz kelishilgan holda bo'ladi. Yo xohlasa ishtanga, ishtangada qilamiz. Chunki tez tugash uchun. Ishtangangiz o'zingiz ko'ring misol. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Qancha qilmadlam? Yo, qos. Ben bir ekanman. Imkoniyat. Yaxshi narsa qilamiz. Jigarlar, dekoratsiya bo'ladi. Jahonning iloji bormi? Ko'ramiz. Nakl tepadilar, o'ylashim bo'yicha. Chirka. Islomga qo'shib turing. Enna tane. Uzr dunyomi? Yon tarafiga tegdi menimcha. Bo'lmasa kerak. Na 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 na. Ta na na na. To'rtdan 5 ta, 5 ta, 5 ta. Qo'shib turing, qo'shib turing. Yaqin boraman-da. O'zim tugatib qo'ymasam bo'lmaydi, deb o'xshaydi. Ular tepmaydi, ishtanga kirgan. Na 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 Yana mani yanim. Kerak buni. Tomosha yo'rasa. Voy, gap yo'q. Ketdi. Bitta salto. Mana editorlar uchun mana video. Bu sukani. Agar hozir bola mana eng qiziq joyga kelib, bizni ura olmasak, o'sha bu imkoniyatdan zar birinchi o'rinni oladi. Mancha turadi. O'zim edit qilaman uyga borib. Zar bu challenge birinchi o'rinni olar ekanmi? Ko'ramiz. Jahon aka. Borib xuddi ko'ramiz ekan, kayf yeyman. Men uraman birinchi o'rinni. Hamma ursami? Qani? Yutdim shunda. Yaxshi! Hali men bilan Islom aka bor. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mashinacha qoldi onasini. Bo'ldi. Jahon aka chiqdilar rolikdan. Mendan keyin Jahon aka chiqdi. Ko'ting uraversan hali. Sandan olaman. O'g'lim, men hech qachon zarf yutishga qo'ymayman. Qani yetdi. Konkurentlarni ko'p qo'shamiz. Men deb. Yaxshi! Aka, ko'p qo'ydi. Bitta dollar raqib. Salom qolmadi. Yaqindan bor. Mana u, mana, mana. Deb mendan qo'rqishadi. Mendan qo'rqganlar meni yuchimga ishonmaydi. Ketdi, rost qilibdi, master class. Bilashgan. Bo'ldi, mana, mana. Rolikning g'olibi. Yaxshi. Xuddi cho'nchakda как раз qornim ochiydi. Muqaddam, videodan oldin muqaddam. Videodan oldin nima dedim? Xuddi maniga dedimman. Ketdi, da. Video. Bunisi hisoblanmaydi lekin. Bolalar ko'rganlar, mana hozir challengeimiz g'olibi Zayrov Siroj bo'ldi. Qattandir Juda yoqimsiz. Yo'q, mana shu fantastika bu bolalar. Xo'p, shuni hozir bizning yutqazganchilar. Tata sochim pisiz. Yutqazganchimiz Shohruz. Nima? Hozir shunday Shohruzni hozir hamma orqasiga mana shu bilan shaqilatib uradi. Shu bilan. Qara, ko'tingni qara. Hozir o'z qo'yamiz bolalar. Mana qo'shilaman, mana. Mana qo'shilaman. Birinchi. Mana qo'shilaman, aka. Aka, men ham qo'shildim. Aka, qo'shildim. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Oy. Men ikki. Har doimgidek. Urish kerak. Mana shundoq urish kerak. Orqasiga. O'qay. Do'nqay. Chap qo'l uraman yondan. Makaga chap qo'l. Hali ham chap qo'l. Sirojga bo'q qo'ydi. Men ola ko'rmayman. Ha, hop. Ko'tiga ur, ko'tiga. Hop, hop, hop. Bo'ldi, tur. Qancha uchun oxirida ko'rsatasan. Mana bu ko'rish kerak. Oxirida to'rt oz qoldi. Mana bu ko'rish kerak. Ko'tiga uradi. Uy, bille. Uy. Uy, bille. Bolalar cho'ta og'ir narsani yeyman. Hozir o'zim uraman. Qaytib turolmay qo'yay. Siroj qattiq urdim, menga pul qo'yapti. Sizlarni birodaringlarni o'ylanglar, ey. Aka, siz o'qoling singanda, nima deysiz? Чисто респект. Qanaqa bo'lsa bolalar qo'lim og'riyapti, mana travmam bor qo'lda, o'shani ko'raman. Qo'lingiz Atak uraman, qo'l uraman. Yeringlabdi qo'lingiz. Ha, yo, yeraman. Shuni chetga tushiraman. Jahon aka, qattiq urmang. Alamlaring bo'lsa o'zim olaman. Alamimmi? Kecha men bilan sartaroshga bormadim. Чисто респектga, ey. Yaxshi, yaxshi. Pizis va maniki deb yo'q deydi. Nima? Bo'lib turadi, nima qilardik? Yaxshimisiz, Shohruz? Vo'q, Ey, boshla. Mana bolalar hozir ko'rganlaringizdek o'sha challengeimiz tugadi. Вообще cho'tki challenge bo'ldi deb o'ylayman. Mag'lubiyat qilgan bo'lsa ham zo'r o'ynadi. G'olibimiz Zayrov. Agar keyingi video chiqishini xohlasangiz nima qilamiz? Agar keyingi videoda chiqishimni, yutishimni xohlasanglar 500 ta like yig'ib beringlar. Da, и keyin bu video bir kunning ichida hozir 30 tacha like yig'sa, biz o'sha Zayrovga sразу o'sha va'da qilinganda Kanada xot-dogga borib, xot-dog olib beramiz. Bir kun bosmay turinglar, like. Keyingi kun bosasiz. Akalar, 499 qilib qo'yinglar. Qo'lda ketib qoladi. Xudo xolasa bolalar, keyingi challengeimiz shu aktivga qarab qilinadi. 100 ta like yig'sa ham o'sha keyingi challenge chiqadi.